Assalomu alaykum hurmatli professor, o'qituvchilar hamda talabalar. Men Sotivoldiyev Hasanboy Rasuljon o'g'li, Jizzax Politexnika instituti, Trans fakulteti, Trans vositalar muhandislik kafedrasi assistentiman. Bugun biz sizlar bilan avtomobillarning elektr jihozlari hamda elektron tizimlari fanining birinchi kirish qismi, ya'ni trans vositalarning elektr va elektron tizimlari mavzusida video darsini birgalikda o'tamiz. Demak, rejaga keladigan bo'lsak, birinci rejamiz bu avtomobil elektr jihozlarining rivojlanish bosqichlari. İkinci rejamiz ise avtomobil elektr jihozlarining tarkibi. Demek elektr energiya dastlab 1860-yilda ichki yonuvchi dvigatellarni yonuvchi aralashmalarni o't oldirish uchun ishlatilgan. Vaholanki aynan shu 1860-yilda Etel Lenoir tomonidan birinchi ichki yonuvchi dvigateli kashf qilingan. Dastlab qo'rg'oshin kislotadagi akkumulyator batareyalari Gaston tomonidan kashf qilingan. Uning hajmi 10 metr kubni tashkil etgan. So'ngra 1870-yilda Folkmar akkumulyator batareyasini mukammallashtirib, hozirgi holatga keltirgan. 1912-yilgacha avtomobillar ruchka bilan o't oldirilgan bo'lsa, 1912-yildan boshlab Ford kompaniyasi tomonidan dastlabki stator avtomobillari ishlab chiqarila boshlandi. Mana bu ko'rib turganingiz hozirgi zamonaviy avtomobillarning akkumulyator batareyalari hisoblanadi. Avtomobillarning elektr jihozlari asboblari vazifasiga qarab ikki guruhga bo'linadi, ya'ni elektr energiya manbalari va iste'molchilar guruhiga bo'linadi. Elektr energiya manbalari mexanik yoki kimyoviy energiyani elektr energiyaga aylantirib beradi. Iste'molchilar qabul qilgan energiyani o'z navbatida yorug'lik, mexanikaviy issiqlik energiyaga aylantirib beradi. Mana bu ko'rib turganingiz elektr ta'minot tizimi, ishga tushirish tizimi, o't oldirish tizimi, avtomatik boshqarish tizimi, yordamchi jihozlar, yoritish xabar berish tizimi, o'tkazgich va kommutatsiya va nazorat o'lchov asboblari. Bular barchasi bir bo'lib, avtomobilning elektr jihozlari va elektron tizimlarini tashkil etadi. Xo'p, generator, ya'ni avtomobildagi elektr energiyaning asosiy manbai bo'lib, dvigatel o'rta va katta aylanishlar chastotasi bilan ishlab turganda hamma iste'molchilarni elektr energiya bilan ta'minlaydi va akkumulyatorni zaryadlaydi. Akkumulyator batareyasi esa yordamchi elektr energiya manbai bo'lib, u asosan dvigatelni stator vositasi ishga tushirish hamda dvigatel ishlamaganda yoki uning aylanishlar chastotasi kam bo'lganda iste'molchilarni elektr toki bilan ta'minlash vazifasini bajaradi. Kuchlanish rostlagichining vazifasi esa generator tirsakli valning aylanishlar chastotasiga bog'liq, ya'ni generatordagi aylanishlar chastotasi qancha ko'p bo'lsa, generatordagi o'zgaruvchanlik shuncha ko'payadi va aynan kuchlanish rostlagich mana shu elektr tokini rostlab beradi. Ya'ni akkumulyator va iste'molchilarga necha amper, necha volt tok iste'mol qilsa, aynan shuni yetkazib berish vazifasini bajaradi. Generator va akkumulyatorlar batareyasi bir-biri bilan parallel ulangan. Avtomobil harakatlanayotgan iste'molchilar tokini generatordan avtomobil to'xtaganda yoki tirsakli valning aylanishlar chastotasi kam bo'lganda esa bevosita iste'molchilar akkumulyator batareyasidan elektr tokini iste'mol qiladilar. Avtomobilni ishlatish jarayonida doimo ulab qo'yilganda yoritish, o't oldirish, nazorat o'lchov asboblari yoki qisqa lekin tez-tez ishlatiladigan tormozlanish yoki burilish ko'rsatkich, yorug'lik darakchi chiroqlari iste'molchilar tokni umumiy zanjirdan oladilar. Dvigatelni ishga tushirish vaqtida katta tok, ya'ni 250 amperdan 1000 ampergacha iste'mol qiladigan stator kesimida ancha katta bo'lgan o'tkazgich bilan bevosita akkumulyator batareyasi ulanadi. Qisqa va o't oldirish davomida kam ishlatiladigan, lekin katta tok iste'mol qiladigan va qulaylik yaratadigan ba'zi asboblar: tovushli darakchi, radio priyomnik, soat va hokazolar isitma tariqasida to'g'ridan-to'g'ri akkumulyator batareyasidan elektr tokini iste'mol qiladilar. Avtomobil elektr jihozlariga qo'yiladigan asosiy texnik talablar quyidagilardan iborat: nominal kuchlanish, elektr energiyasi iste'molchilarning nominal kuchlanishi 12 voltdan 24 voltgacha qiymatda belgilanadi. Asosiy tok manbai generatorning nominal kuchlanishi esa 14 voltdan 28 voltgacha qiymatda belgilanadi. Elektr o'tkazgichlarning ulanish sxemasi: avtomobillarda bir xil o'tkazgich sxema joriy qilingan, ya'ni barcha iste'molchilarga bitta o'tkazgichdan ulanadi. Tok manbai va iste'molchilarning ikkinchi qutbi esa massaga ulanadi. E'tiboringiz uchun rahmat.